Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan yana mana Obek Qosimov. Bugun yakshanba kuni mana ko'rishib turib, videoda qachon kelaman bilmayman-u. Komanda bilan, ya'ni biz cash flow o'ynadik, cash flow o'yinida bitta ko'ringlar. Bu qanday o'yin? Bu o'yin, ya'ni sizni hayot, realni hayotingizni o'yinga solib ko'rib, o'yinda o'sha harakatingizni qilib ko'rishingiz bo'laveradi. Bu biznes o'yin, bitta karta parta unaqa o'yin emas. Siz batta biznes, ya'ni biznesni qadam bosishlari. Siz sheriklik ish qilib ish ko'rasiz, siz o'zingizni hayotda sinab ko'rasiz. Sheriklik ish qilsam, menga ish sherik pand beradimi, yo'qmi? Ko'tarilamanmi, yo'qmi daromadim mana. Bugun boshqacha o'yin bo'ldi. Biz 7-6 kishi, 6 kishi bitta bo'lib harakatlanishni boshladik. I shuni evaziga juda ham tez daromadimiz oshdi. Daromadimiz qanchaga oshdi-san? O'yin davomida daromadimiz har birimizni 20 ming dollardan oshdi. Ya'ni 1-2 soat ichida. Bu oldingi safar o'ynaganimda 20 ming dollar daromad, bas, bitta 12 ming, 13 ming daromad, boshqa 2 soat, 3 soatda 3 soatga yetib kelardi. Bu safar bu narsani 20 mingdan 2 soat ichida oshirib yubordik. 2 soat ichida 20 ming dollarni daromadni oshdik. Bu o'yinda. Lekin hayotda shu narsani, hayotda harakatlanib boshlaysiz, shu narsaga erishasiz. Buning uchun sizga kuchli komanda kerak, kuchli. Mana bizda komandamizda Tohirjon Esonov kanalimiz ssilkasini qo'yib qo'yaman. Azbek blog. Tohir. Jo'rabek. Hatto yana bir komandamiz aziz bor, Ikromjon, u kompyuterda ishlaydi. Assalom. Ya'ni biz komanda yana bir kishi bor edi, stomatolog ukamiz bor edi. U ketdi. Hammamiz komanda bo'lib bir-birimizni sinab ko'rdik. Ya'ni sheriklik ish qilsak bo'ladimi yo'qmi? Bu narsani bildikki, mana Tohir bilan ish qilsa bo'ladi. Ya'ni Tohirda hozir daromadi necha pul bo'lsa, ikkovimizni pulimizni birlashtirsak bitta biznes qilsak bo'ladi. Azizbek, Tohir, mana muhim. Ya'ni hozir o'zingiz yakka bitta biznes qilmoqchi bo'lsangiz, u pulni to'plaguncha 2 yil, 3 yil, 4 yil vaqt o'tib ketishi mumkin. Lekin siz 5 ming dollarlik biznes, 5 ming dollar pul to'plaguncha, siz harakat qilib 1000 dollardan 6 kishi, 5 kishi 1000 dollardan pul to'plasa, o'sha biznesni mana 2 oy, 3 oydan keyin ochsa bo'ladi, 4 oydan keyin. Ya'ni 5 yildan 2 yildan 5 ming dollar qilmaysiz. 2 oyda hamma 1000 dollardan pul qiladi daromad. I shuni evaziga har bitta odamga 100 dollardan daromad. Ya'ni 1 yilda o'zining daromadini bekitadi. Shu narsani shu o'yinda analab chiqarildi. Xudo xolasi, menimcha real hayotda ham qo'llasa kerak-a. Da, biz qo'l xudo xolasi qo'llaymiz. Shu narsani o'zi qo'llash harakatdamiz. Ya'ni biznes qilib o'zimizni daromadimizni ko'paytirish va yon atrofdagi odamlarni ham daromadini. Agar sizlar ham cash flow o'ynamoqchi bo'lsalar, juda ko'p savollar chiqdi. Aga cash flow qatta o'ynaysizlar? Cash flowni Farg'onada Uzmobile o'ynayapmiz. Men telefon nomeringiz bilan cash flow. Men telefon nomerni video tag yozib beraman. Shu video tagdagi nomerga murojaat qilsalar, Farg'onadamiz, Qo'qondamiz. Mana Tohirjon Esonov va Anjondan keldi. Yozib bersiz, kelib birinchi o'ynash bepul. Ya'ni to'g'ri tushunasiz, bularda ham har birta mutaxassis bitta vaqti ham bor o'zini. Lekin siz bilan sizni hayotingizni o'zgartirish uchun bular birinchisini bepul qilib berishgan, to'g'risi. Pulligi ham jamcha qimmat emas, 20 ming, 30 ming so'm bo'yicha. Misol uchun borib PlayStation o'ynagandan ko'ra, menga kelib o'zingizni hayotingizni, ongingizni oshirganingiz menimcha yaxshiroq albatta. Bu sizga hayotda qadamingizni beradi. Ana PlayStation hech vaqo bermaydi. Birinchisi bepul kelib o'ynanglar. Telefon nomerni video tag yozib qo'yaman. Menimcha bu o'yin hammaga foydali bo'lsa kerak. Buning ichida umuman baqa kelsangiz, batta hammaga foydali bo'lsa kerak. Siz batta o'yinni o'ynaysiz, kuchli komandani topishni boshlaysiz, o'ziga kerakli qanotlarni topasiz, ya'ni biznes partnyorlar topasiz, qilmoqchi bo'lgan bizneslaringizga kerak bo'lsa ustozlar topasiz. Goho bolalar shetga kelib, ish oxtarib kelib, o'zi orzu qilgan ishlarni topib ketgan bolalar ham bo'lgan. Ya'ni umuman aytganda biznes okruženiya. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim va meni komandam sog' bo'linglar, bizni komandaga qo'shinglar, kelinglar, telefon nomerni videoda yozib beraman.